bismillah vassalotu vassallam ala va bad bu odamlarni hozir yuz yildan keyin mana shu yerda yashab turgan odamlardan hech kim bo'lmaydi degan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni gaplaridan ulamolar de, bu yerda dajjolni istisno qilishadi chunki bu dajjolni uni odamlarga keyin kelishligi uni zanjirbat qilinganligi va u keyin kelib odamlarga bir fitna bo'lishligi oxiri zamonda bu qat'iy bir dalillar bilan bizga bilingan yani, narsalar bular demak o'shanday bo'lgandan keyin bu dajjol bu hadisni ichiga kirmaydi uni joyi ollohu alam uni tamim tamidariyni hadisida biz bir joyga kema bilan ketdik o'sha yerga bordik keyin bir anvni ko'rdik jastasani ko'rdik undan keyin bir kishanlangan bir katta bir gavdalik odamni ko'rdik o'sha dajjol deyishadi shuni o'shani de k'diki rasululloh sllhu alayhi vasallamga kelib uni gapirib berganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalarni yigib uh, ularga gapirib berganlar demak dajjol hozir bor dajjol bor o'sha o'sha paytdan beri bo'lgan o'sha sahobalar uni ko'rgan u bayliq joyda bo'lgan ba'zilar ibn sayyodni o'shanga uh, adashtiriladi adashtiradi aralashtiradilar adash adash ya'ni bu yerda katta bir xilof bor uh, ulamolar o'rtasida ibn sayyod rasulullohni davrida yashagan bir polchi odam bo'lgan u uh, yahudlardan bo'lgan bir bola bo'lgan u yosh bola o'zi o'zi odamlarga bir g'oyibdan gapirib shunaqa unday bo'ladi bunday bo'ladi deb har xil bo'mag'ur gaplar gapirib yurgan bo'lgan hatto umar roziyallohu anhu uni dajjol deb o'ldiraman o'ylab uh, o'ldirmoqchi ham bo'lganlar dajjol deb o'ylab rasululloh aytganlarki agarda u uh, haqiqatdan dajjol bo'lsa sen o'ldira olmaysan uni dajjolni o'limi da, iso alayhissalomni qo'lida dajjol bo'lsa o'ldira olmaysan ya'ni agar dajjol bo'lmasa o'ldirganingdan foyda yo'q uni deb qo'yib qo'yaver deganlar hatto rasulullohni o'zlari ham uni dajjol deb o'ylagan vaqtlari bo'lgan ekan ya'ni uh, buxoriy raholo rivoyat qilgan hadisda o'sha ibn sayyod bir bog'ida onasi bilan gaplashib dur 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 'ilib gaplari do'rillab chiqib o'tirgan rasululloh xurmoni orqasidan borib poyla borib turib gaplarini eshitgan ekanlar gaplarini eshitganda shunda u gapirib har xil nib turganda keyin onasi ko'rib qolgan rasulullohni onasi ko'rgandan keyin ishora qilgan seni ko'rib turibdi deganda keyin to'xtab qolgan rasululloh aytganlarki e, agarda bu qo'yib berganda edi de, bilardik uni dajolmi dajjolemasligini bilardik deganlar rasululloh sallallohu alayhi e, vasallam keyin mana shu yerda hozir ibn hajar rahimaulloh shu hadisda nimalardan e, ya'ni imom kishi o'zini xalqini tekshirishligi mumkinligi va hokazo mana shularga nima olib qisqasi bu yerda xilof ko'p o'sha ibn sayyodni dajjol deb o'ylaganlar keyin ulamolar aytishadiki yo'q u keyin boshida rasululloh shunday o'ylaganlar keyin u ma'lum bo'lgan unimasligi yoki ba'zilar o'sha ibn sayyod o'sha deydi o'lgan paytda tovutini ochsa yo'qbo'lib qolgan ekan degan gaplar bor nima bo'lganda ham o'sha paytdan beri bor u dajjol o'sha qayerdadir yerni bir joyida bor kishanlangan u bizga muhim emas u harqalay dajjal bor o'ha vaqt kelgandan keyin u chiqadi vaqt kelgandan keyin u chiqadi o'zini vaqti ya'ni oxiri zamonda o'zi chiqish vaqtlari o'zi yaqinlashib qolgan ko'rinadi allohu alam alomatlarga qaraganda o'sha uh, chiqqanda katta bir fitna bo'ladi har biror bir payg'ambar yo'qki illa qavmini o'sha dajjolni fitnasidan ogohlantirgan men ham sizlarni ular aytmagan narsa bilan ham ogohlantiraman dajjor avor bo'ladi ya'ni ko'zi bitta ko'zida aybi bor bitta ko'zi tep tekis tep tekis ya'ni xuddi shunday teri bilan qoplanib yuborgan bittasi bo'rtib chiqqan ikkala ko'zda ham aybi bor o'zi bir ko'zlik bitta ko'zi bo'rtib chiqqan xuddi uzumga o'xshagan bittasi tep tip tekis peshanasiga kofir deb yozilgan uni musulmon o'qishni bilgan odam ham o'qishni bilmagan odam ham o'qiylar ekan kofir deganini ya'ni bu katta bir hujjati uh, yani, qoyim bo'lgan narsa o'zi aslida muhimi dajjol bu shu uh, ya'ni bir joyda bog'langan uni uh, demak mana shu hadisda yuz yildan keyin hech kim qolmaydi degan nimadan bu istisno bo'ladi agar o'sha bo'lsa agar bu hadisdan istisno bo'ladi chunki uni hayoti iso alayhissalomni qo'lida o'lishligi u ochiq ochiq aytilingan allohu alam